turli xil psixotrop moddalar iste'mol qilib uyga kelib odamlarni pichoqlab o'ldirib ketdi, qiynab shu ahvolda. Irizma. Ha. Adizlarni o'ldirdi. Ha. Xo'p. Hammaga salom, qadrli panel kuzatuvchilari. Hozir bizga murojaat kelib tushdi. Zudlik bilan biz hozir 16-chi gorbanitsaga yetib keldik. Toshkent shahardagi o'sha jabrlangan, ya'ni o'sha qattiq kaltaklangan ayolni oldiraga kirib keldik. Hozir nima bo'lganini aslida o'zlaridan so'rab batafsil bilamiz. Opa, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizga batafsil gapirib bering. Kim sizni bu ahvolga soldi? Nima sababdan, qachon bo'ldi voqea? Kimga murojaat qildingiz? Kim sizga harakatsizlik qildi? 2017-yilda sobiq turmush o'rtog'im Butay Shahru Sheralichni qonuniy nikohdan o'tib, orada bir nafar farzandimiz bor edi. Keyin u bizani turli xil psixotrop moddalar iste'mol qilib uyga kelib, odamlarni pichoqlab o'ldirib ketdi, qiynab shu ahvolda. Irizma. Ha. Adizlarni o'ldirdi? Ha. Xo'p. Undan keyin 2019-yilda men bu odam bilan qonuniy aloqadan ajrashdim. Nikohdan ajrashdim. Undan keyin bolam bilan, bir nafar bolam bilan alimentdan hech narsa olmasdan ko'cha-ko'yda qiynalib, sarson bo'lib, shu kungacha qiynalib yashadik. Oxiri yuristlar maslahati bilan majburiy ijro tomonidan uyga olib kirib qo'yildik. Keyin bu odam mana bir kuni 8-oktyabr kuni onasi ustimdan kulib chiqib ketdi, uyda hech kim bo'lmaganda. Tashqariga televizor, radiolarni, muzikalarni baland qilib qo'yib, mana ichkariga olib kirib sudrab, 11dan soat 4gacha urib sudrab, hamyog'imni pichoqda mana qiynadi boshladi. Kim qildi bu ishni? Butay Shohruz Sheralich. Mani uyimda san qonunligi asoslab terpilali qilib mazza qilib geroy bo'lib yashamoqchimisan, bu uyga san ajali olib keldi, otangni ham bilmasdan o'ldirmaganman, atinglar bo'ldirganman, endi sani ham o'ldiraman, bu uyda olib kelishdimi, endi tobutingda olib chiqib ketishadi deb mani rosa qiynadi. Boshlarimni devorga urib, mani 3-4 marta o'zimdan ketdim, yalindim, kechir mani, bo'lingga ham pul so'ramayman, hech narsa qilmayman, qonun doirasida hech narsa talab qilmayman dedim. Yo'q dedi, o'ldiraman dedi, kalimangni keltir, o'lasan. Sen avtobusingdan bekatingga yetib kelding, hozir san tushib qoladigan payting keladi, tushasan deb boshimga urib urib tashladi. Pichoqda qiynadi mani, sochimni, ko'zimni yopib qattaligimni bilmasdan necha marta qiynadi mani. Keyin oxiri aziz bir marta ko'ray, suv ichay, iltimos deganimdan keyin qo'l telefonimga zvonok bo'ldi. Dugonam Mahliyodan zvonok bo'ldi, bo'ldi. U manzilni biladi, hozir yetib keladi deb o'ylab, telefonlarimni sindirib tashlab, o'sha yerda urushdan to'xtab, o'zi skoriyga tashlab ketdi. Agar ichki ishlarga yoki qanaqadir murojaatlar bilan chiqib, qattadir ustimdan yozsang, men seni o'ldirib ketaman degan tahdidlar bo'ldi. Bansiya kelganimizda bansiya tarafidan 02 qilinmadi, o'zimiz 02 qildik. Ekspertizaga ham o'zimiz taksida borib keldim shu ahvolimda. Na buni o'rtoqlari, bu eski ichki ishlar xodimi bo'lgani uchun ichki ishlar xodimlari bilmayman, unga taraf yon bosishyaptimi, bizga unaqa e'tibor berishmayapti. Doktorlar umuman gapimizdan inobatga olmasdan, yaxshi qaramasdan bizga bu ahvolimda ham mana xor-xor qilishyapti. Qayerga murojaat qilishimni, kimdan yordam so'rashimni bilmayotibman. Menga yordam beringlar iltimos. Qadrli Airpower kuzatuvchilari, men hozir Toshkent shahar 16-chi shahar banitsasida turibman. Ya'ni shu ayolni davolanayotgan joyida turibman. Avvaliga bizni banitsa xodimlari bu ayol bizga joylashmagan deb sarson qilishdi, aldashdi. Uchastka bo'yi bilan gaplashganimizda ham bunaqa ayol bizda yo'q deb aytishdi. Biz axiri o'sha qidirib-qidirib shu banitsani nevrologiya bo'limini 11-chi palatasidan topdik. Hozir biz ushbu ish bo'yicha jurnalistik surishtiruvni boshladik va batafsil tafsilotlarini sizlar bilan bo'lishib boramiz, kuzatib turinglar.